Men kayflarim yoqmaydi. Скромный, скромный. Скромный o'ynadi-da bularni. Aka, qandaysiz? Yaxshi, yaxshi, o'zing qandaysan? Nima bo'ldi? Ya, yaxshiman, rahmat aka, qandaysiz? Jaringiz yaxshimi? Hammasi yaxshi. Ya. Ha. Qayerdansiz, aka? Taraz. O, Tarazmi? Taraz bo'lsa, uyingizga mehmon bo'lib borsam bo'ladimi? Конечно, брат, ты чё, иншаллах. Конечно, любое время. Nomerimni yozib жіберемін қазір. Instagramdan tashlab qo'ying, nomeringizni, boraman. Болды, болды. Скромный o'ylang lekin. Yopilib ketishingiz mumkin. Yaxshi. Hammangizni olib boraman, diqqat bo'lmalaring. Bo'ldi, ha, hammangizni yopaman.